Assalomu alaykum aziz muxlis. AQSh gipertovushli raketani muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazdi. AQSh harbiy havo kuchlari ilg'or gipertovushli qanotli raketani muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazdi. Bu haqida harbiy havo kuchlari bayonotida aytilib o'tdi. Raketa sinovi Kaliforniyaning janubiy qirg'og'iga amalga oshirilgan. Raketaning tezligi tovush tezligidan 5 barobar yuqori bo'lgan. Bu harbiy sohani rivojlantirish guruhi va havo kuchlarimiz uchun katta yutuq bo'ldi, dedi AQSh harbiy havo kuchlarining Qurolli dasturi boshlig'i Hit Collins. Sinov ushbu Sovsodir eng katta skidkada boshlanganini e'lon qilaman. Bizdagi hamma original tovarlarga sertifikat garantiyalari bilan birga yetkazib berilyapti. Butun Rossiya, O'zbekiston va Qirg'izistonda eng arzon narxni taklif qilamiz bugundan boshlab. Agar 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz esa optim narxda xarid qilishingiz mumkin. Yoz oylarida avj oladigan oq dog' kasalliklariga davo bo'ladigan effekti juda ham kuchli mahsulotlarimiz bor arzon narxda. Psoriaz kasalligiga ham davosi juda ham yaxshi effekt beradigan dorilarimiz, mazlarimiz bor. Teri kasalligi qanaqa muammoingiz bo'lsa hammasiga davo topishingiz mumkin. Butun O'zbekiston, Rossiya va Qirg'izistonda bunaqa narx topa olmaysiz. Effektiga garantiyasi bilan beramiz va optim narxni ham taklif qilyamiz. Qanotli raketa aviatovushdan birinchi marta uchirilishidir. Aprel oy boshida Pentagonning ilg'or tadqiqot loyihalari agentligi gipertovushli raketasining sinov parvozlari muvaffaqiyatli o'tkazilganini e'lon qildi. Sinov paytida raketa 5 maksdan 1 maks soatiga 5000 kilometr yuqori tezlikka yetishga muvaffaq bo'lgan, taxminan 12 kilometr balandlikka ko'tarilgan va 550 kilometrga yaqin parvoz qilgan.